Mümin demek halalını tanlaş kerek. Taomlar turibdi, birodar halolini tanlang. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zlarining ahodisi shariflarida marhamat qilib al-halalu bayyinun wal-haromu bayyinun baynahuma mutashabihat. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytayaptilar, birodar, halol aniq. Halol narsa aniq. Chunki bir narsani halolligiga ikkilanish yo'q, birodar. Olma. Halolmi? Ikkilanasizmi hozir? Bu halolmi yoki harommi? Yoki shubhami deyish mumkinmi? Alloh taolo halol narsani aniq qilib qo'ydi. Xuddi shuningdek, birodar, harom ham aniq. Uni siz juda yaxshi bilasiz. Siz bilmasangiz qalb albatta sezadi. Shuning uchun siz undaymi yoki bundaymi degan narsalar bilan siz o'zingizga bahona, o'zingizga qanaqangidir yo'l topmang. Harom ham aniq, birodar, halol ham aniq. Uning o'rtasida qanaqangidir narsalar bor. U shubhali narsalar. Hatto birodar, shubhali narsadan ham chetda yuring. Chunki haromni haromga o'tib qolishlikning imkoniyati unda ko'p.